delicious. Mani kanalimga xush kelib. Siz hozir Feruza Rizayeva kanalidan siz va men sizga bugun siz sog'ingan, siz anchadan beri kutgan videoni taqdim etaman. Bugun sizlarga qilgan xaridlarimni ko'rsatmoqchiman. E'tibor bergan bo'lsangiz, korobkaning ichida Prado ning sumkasi, chekiga e'tibor bersangiz $4,680 deb yozilgan. Hammasi juda ham originalga o'xshaydi, ko'rinishi chiroyli, sifati yaxshi. Hamma joyda ichida ham sumkani ustida ham Prado yozuvlari bor. Ko'rib haqiqatan shunaqa narxli sumkamikan deb o'ylaysiz, lekin nimaga shunchalik arzon sotishibdi? 250 mingga sotishibdi. Yo'q, bu aslida unaqa emas. Bu cheklar, korobkalar hammasi yolg'ondan. Mana korob ichini sumka oling deb sotishsa, bunga ishonish kerak emas. Original original deb tavsiya qilishadi, lekin original sumkani narxi chekda yozilgani kabi bo'ladi. Baribir ham sifati yaxshiroq deb xarid qildim. Ayniqsa ko'rinishi menga juda ham yoqdi. Shuning uchun haligacha mazza qilib ishlatyapman. Ikki xil atir xarid qildim. Ikkalasi ham hidi yaxshi, priyatni. Lekin ayniqsa mana bu tufli ko'rinishdagi duxichani juda ham yaxshi ko'rdim. Hidi ham ancha turadi, tez uchib ketmaydi va ko'rinishi ayniqsa prikolni juda ham. Bir ikkita bo'yanchiqlar oldim va yana yuz uchun maskalarni yaxshi ko'raman, ko'p xarid qilaman bilasizlar. Qizlajonlar, mani kanalimga xush kelibsizlar. Sizlar bilan ancha vaqt bo'ldi ko'rishmaganimga, videolar chiqarmaganimga. I sababini ham aytaman. Men 2-3 marta video qo'yibman, prosmotrlar kam bo'libdi, chunki aktivlik kam. Like bosib, menga motivatsiya beringlar, men sizlarga tez-tez video qilishim uchun qanaqadir motivatsiyam so'nib qolibdi. Kam prosmotr bo'libdi, shuncha mehnat qilib video qo'yganim bilan YouTube nimagadir hammaga rekomendatsiya qilmayapti avvalgidek. Shuning uchun mani ozgina поддержка qilinglar. Orada uzilib ketganim uchun mana videolarim hammaga yetib borishi qiyin bo'libdi. Bugun ertalabdan yo'lga chiqdim. Bu Jizzax shahri. Shahrimni ham sizlarga ko'rsatib qo'yay. Har zamonda ko'plar yozadi, men ham Jizzaxdanman deb. Ayniqsa mana Jizzaxdagi eng taniqli joylar va shu bilan salonga yetib keldim. Makiyajimga e'tibor qilmanglar. Ko'zlarim ishib ketgan uchun strelkalarim sizlarga xunuk ko'rinadigan bo'lishi mumkin. Ishgan vaqt chizganimda tekis chiqgan, keyin shishgani sal qaytganidan keyin уже xunuk ko'rinib qolgan videoda. Salonga kelishim sababi esa yaqindagina sochimni kestirgandim. Kestirgan sochim o'sha kuni noto'g'ri kesilgani bilinmagandi, lekin oradan vaqt o'tib chutdimda uzun kalta qanidir noto'g'ri kesishgan ekan. Yana qaytadan boshqa salonga kelib noto'g'ri kesilgan ekan, tekis qilib kesib qo'ying deb mana boshqa talab kestirdim. Yoqdimi sizlarga sochim? Bu esa Jizzaximizni bozori, stansiya bozor deyiladi. Mevalarni qarang, qanaqa g'arq pishgan vaqtda, yoz vaqtda olganman bu videolarni. Ayniqsa mana tarvuzlarni qarang, уже qish kelyapti, hozir oktyabr oyini oxirlari, lekin tarvuzlar eng zo'r pishgan vaqti videoga olganman. Shu vaqtgacha men sizlarga qo'yib berishga imkonim bo'lmadi. Mana endi qo'yibman videolarni. O'zbekistonimda pishadigan hamma mevalarni men juda ham yaxshi ko'raman. Jizzax shahridan Forjga qarab yo'l oldik. O'sha vaqtda Damas rusumli mashinamiz bor edi. Kichkinaligimdan sutli kokteylni yaxshi ko'raman va ko'pincha ichida shakar qo'shilgan bo'lsa ham o'zimni mehmon qilib turaman. Ha, aytgancha biz Damas avtomobilini xarid qildik. Oz muddat ishlatgan bo'lsak ham, bu bizni birinchi oilaviy mashinamiz edi. Quyosh botishi juda ham chiroyli ko'rinyapti. Buni hammasini men kamera orqali sizlarga yetkazib bera olmayapman, chunki tabiiy ko'rganingizda umuman boshqacha. Hozir yozni qoq o'rtasi bo'lishiga qaramasdan
Forish tumanida havo juda ham toza va salqin ekan. Daje biz Omonga borganimizda ham bunchalik qattiq sovqatmagandim. Bu yerda suv, ya'ni soylar ko'p, yashillik ko'p. Nimagadir tasvirlar xira olindi. Kameramni artsam ham foydasi bo'lmadi. Issiq yoz oylarida qayoqqa borib mayovka qilsam ekan deganlarga forishni men tavsiya qila olaman va forishdan qaytib salat yegim keldi va choy ichib keyin uyga qaytdik. Kech bo'lib qoldi. Men yuzimga uxot qilgim keldi shu vaqtda. Maskani yuzimga yopishtirib qo'ydimda. Hayitdan kelgan gullar haligacha qog'ozdan ochilmagandi, ochib kichkina qilib kesib triklarini vazaga sop qo'ydim. Bu yil anchagina to'lishdim. Eski ko'ylaklarimga daje sig'may qolibman, e'tibor bergan bo'lsangiz. Ertasi kuni ertalab men yana yo'lga chiqdim. Bugun biz qizlar bilan yig'ilish mo'ljallab qo'ygandik. Hozir turk restoraniga boramiz. O'yinchoq do'koniga ham kirib o'tdik. Do'konam bilan o'ylanib sovg'aga oxiri mana bunaqa robotchani tanladik. Bizlar bilan mo'ljallangan joyga yetib keldik. Hammamiz kelishimiz bilan birinchi turk qora choylaridan taqdim etishdi bizga. Juda ham achchiqqina bo'lar ekan. Malinali mojito, bir qancha salatlar va taomlar buyurtma qildik. Juda mazzali ovqatlandik va qizlar bilan suhbatlashib fikr almashdik. Kunimizni juda ham yaxshi o'tkazdik. O'tgan videoda va'da qilgandim, kommentariyaga yozinglar o'zlaringizni xohlagan gaplaringizni men keyingi videoda o'qib beraman deb. Savollar bo'lsa javob beraman deb va hozir mana o'sha videoni ochib ko'rinibdim. Shu videodan men sizlarga kommentlarni o'qib beraman va hozir siz mana shu video ostida kommentlar qoldiringlar, keyingi videoda men o'sha savollarga javob beraman. Faqat imkon qadar zo'r-zo'r savollar qoldirishga harakat qiling. Zamira Ro'ziboyeva yozibdilar. Nimaga endi uyingizni oborka qilmaysiz? Menga qiziq deb savol beribdilar. Bu savolning javobini mana shu videoni siz oxirigacha ko'rib chiqing va nimaga qilmasligimni o'sha videoda aytganman. Kengisi 37-82. Assalomu alaykum Feruza, bu video blogingiz yaxshi chiqibdi, sizni juda ham yaxshi ko'raman, oilangizga ko'z tegmasin debdilar, rahmat. Kengisi Gulnoza To'xtasinova, assalomu alaykum, sizni sog'indim, qaytganingizdan xursandman, omad. Allohning panohida bo'linglar, Toshkentdan alangalik salom debdilar, rahmat, juda ham xursandman. Dinara Shahzod, samimiy sizda juda yaxshi ko'raman. Tezroq, ko'proq video chiqaring. Xo'p, inshaalloh videolarim tez-tez chiqarib turaman. Seven Sivir yozibdilar. 5599 akkaunti. Feruza, qaytganingizdan juda xursandman. Sizni sog'ingandim. Yuzingiz vashcha o'zgaribdi. Yaltirab, rahmat, xursandman. Baxtli bo'ling, ilohim ko'z tegmasin debdilar, ilohim. Shir Nazarov Bahodir akkauntidan, balkim ayol kishi yozgandir. Assalomu alaykum Feruza opa, yana qaytganingizdan xursandman. Sizni Jizzaxni qayerda turasiz? Men yaqinda Jizzaxga o'qishga kirdim. Xudo xohlasa ko'rishardim debdilar. Inshaalloh, Sangzor mahallasida turaman. Z4655. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Yaxshi, rahmat. Mamatqulova Zulxumor yozibdilar.
Her daim Allah omadingizni bersin. Men sizni chin dildan muxlisizman, chin yurakdan muxlisizman debdilar. Rahmat, juda ham xursandman. Keyingisi Hacker 45 yozibdilar. Men sizni ashaddiy muxlisizman asalam. Tez-tez video chiqarib turing, xop bo'ladi. Rahmat, juda ham xursandman. Mana shunday yaxshi tilaklar samimiyat uchun. Tabassum Rasuljon va Imronni bo'ylari o'sibdi, ko'z tegmasin, katta bola bo'lib qopti deb yozibdilar. Rahmat. Azbek Rajabov, ko'proq o'zingiz haqingizda videolar qiling, uborkalar, chunki sizni uyda o'tirgan bola parvarishi bilan shug'ullanadigan ayollar kuzatadi. Albatta, sizlar uchun kundalik videolarimni taqdim etib boraman. Toir va Madina rizq kalitlari, baraka sirlari haqida bilsangiz ma'lumot bering. Endi mana videolarimda faqatgina uy ro'zg'or emas, baraka, pulga ochilish, qanaqa qilib ko'p pul topish haqida ham videolar bo'ladi, chunki bu haqida men hamma narsalarni o'rganib chiqdim, o'rganishda davom etibman va buni asosida men sizlarga taqdim etib boraman. Narziyeva Nigora, assalomu alaykum, Ferzoba, juda go'zalsiz, rahmat. Shahnoza, ko'proq video chiqaring. Dilfuza Mirzayeva, bir xillikni yoqtirmayman deysiz-u, lekin kiyimlaringiz ko'pincha bir xil bo'ladi videolaringizda deb yozibdilar. Da, bo'lishi mumkin. Balkim har doim videoda bir xil kiyim kiyarman, yaxshi ko'rgan kiyimlarimni. Balkim rostdan kiyimlarim kamdir. Bor shu paka. Так, assalomu alaykum Fersapa, yaxshimisiz? Deb yozibdilar. Yaxshi, rahmat. Uy borka videolaringizni qo'yishda davom eting deb yozibdilar. Xo'p. Go'zal Salohiddinova bormisiz Feruza? Deb yozibdilar. Borman. Так, yana maslahatlar so'ralgan boshqa temada. User 50, user 5 yozibdilar. Salom Feruza, bormisiz? Sizni yo'qotib qo'ydim deb o'ylabman. Kim meni yo'qotib qo'ydim deb o'ylasa, sizlar qaranglar. Obuna va tiyda kolokolchik bor. Kolokolchikni bosib, hammasi yoki все degan punktni belgilang. O'shanda meni videolarim sirasi sizlarga chiqadi. Meni yo'qotib qo'ymaysizlar. Так, Durdona Qilichova, salom qilasiz, siz 6-chi maktabda o'qiganmi? Ha, Jizzaxdagi 6-chi maktabda o'qiganman. Shu bilan savollar tugadi. Siz ham savolingizni yozib qoldiring, keyingi videoda sizningini ham o'qib eshittiraman. Bugun kechga esa biz oilaviy aylangani parkka keldik. Bu Jizzaxdagi juda mashhur bo'lgan O'rda bog'ida biz hozir va o'g'lim mana shu otishmada men ham ishtirok etishimni xohladi. Birga bir-birimizga rossa mechichalarni otdik, mazza qilib o'ynadik. Yana aytganimdek, hozir yoz vaqti. Biz qovun taruzlar ko'p olib kelib qo'yamiz, 10-15 talab uyga, mana bunaqa optim sotadigan joyga kelib, kechasi olib ketdik tarvuzlar. Yana bir boshqa kun biz Jizzaxda yangi ochilgan Makon degan restoranga tashrif buyurdik. Bu yer ham turk restorani hisoblanadi. Bu safar sinfdosh qizlar bilan yig'ilganmiz va bu restorandagi taomlar ham menga juda yoqdi. Mazasiga gap yo'q, salatlari ham mazza qilib yeb, mana idishlarni bo'shatib ham qo'ydik. Uje sinfdosh qizlar bilan maktab yillarini eslab rosa suhbatlashdik. Keyin restorandan chiqib biroz magazin, do'konlarni aylandik. Kommentda yozing, aynan mani qaysi tarafimni kuzatishni yoqtirasiz? Qizlajonlar, men sizlarga aytmoqchi bo'lgan gaplarim juda ham ko'p. O'shalardan bittasi, men oxirgi 5 yil ichida juda ham qattiq qanaqa qilib ko'p pul topish kerak, qanaqa qilib zo'r pul topish kerak, qanaqa qilib qiynalmasdan pul topish kerak degan savollarni shunaqa ko'p qidirdim. Va mana shu oxirgi 5, даже 6 yil davomida faqat mana shu narsani o'rgandim. Mani hayotimdan kino, musiqa butunlay chiqib ketgan. Qaysi qo'shiq kimniki, qanaqa qo'shiqchilar bor deb bilmayman. Men faqatgina mana shu temalarni o'rgandim. Qanaqa qilib inson katta pul topib, oson yo'l bilan pul topib, qiynalmasdan yashash mumkin
degan savollarni javobini topdim. Qizlajonlar, kim bu narsalarni o'rganmoqchi bo'lsa, mana yaqinda kursim taqdim etiladi va o'sha kurs orqali siz qanaqa qilib oson va ko'p pul topish yo'llarini o'rganib olasiz. Hozirgi vaqtda men yana 3-ta kursda o'qiyapman. Bu O'zbekistonlik, ya'ni men avval faqatgina ingliz, rus tillaridagi informatsiyalarni o'rgandim va yana ham mustahkam bo'lish uchun hozir Alima Oybekovnani kurslarini xarid qilganman. Anvar Abduqayyumni kurslarida o'qiyapman va Maryam Mahmudovani kurslarida o'qib boryapman. Mana shu hamma bilimlarni inshaalloh birlashtirib Undan oldingi avvalasi juda ham ko'p bilim olganman, bularni hali endi boshladim. Inshaalloh bularni ham tugatib, hammasini birlashtirib sizlarga men eng kerakli narsani taqdim qilmoqchiman. Men mana shu narsaga kelishim uchun mana 5-6 yil vaqtim ketdi, lekin sizlar ekonom qilib mendagi 5-6 yil egallangan bilimni 3-4 oyda olishlaring mumkin. Inshaalloh kim buni xohlasa, kimda niyat paydo bo'lgan bo'lsa, buni bilishim kerak degan niyat paydo bo'lgan bo'lsa qalbingizda, mana Instagramim va Telegramimni kommentariyada qoldiraman. Obязательно o'tib obuna bo'valinglar, chunki YouTube'da men bilasizlar 3-4 kunda yoki 1 haftada yoki undan ham ko'proq muddatda men video qo'yishim mumkin, lekin Instagramda почти har kuni men istoriya joylab boraman. Nima qildim, qayerga bordim, qanaqa kitoblar o'qiyapman, nima qilyapman, hammasidan xabardor bo'lishlaring uchun. Yana albatta meni qo'llab-quvvatlanglar, like bosib obuna bo'linglar. Yangi obunachilar juda ham ko'paygan. Biz 30 mingtadan oshdik qizlar, yaqindagina 10 ming, 6 mingta edik. Uşu biz 30 mingda Allohimga cheksiz shukrlar aytaman. Men ijtimoiy tarmoqlarda o'sib boryapman borgan sari, lekin endi o'sha kundali videolarni orasiga mana mutaxassisligim, ya'ni qanaqa qilib ko'p pul topishni o'rganish bo'yicha ma'lumotlar ham berib boraman. Bu ayni kerak bo'lgan narsa. Bitta jonli efir o'tkazganimda nimaga faqat pul deb gapirasiz deb xafa bo'lib yozishdi qizlar. Qizlajonlar, bu har bitta oilaga, har bitta insonga kerak bo'lgan narsa. Har kuni ertalab uyg'onib biz mana shu pulni topish uchun uyimizdan chiqib ketadi erkaklar yoki ayollar. Qolganini keyingi videoda gapirib beraman. Bugun esa biz oilaviy Toshkent shahriga yo'lga chiqdik. Shunchaki aylanib kelmoqchimiz. Uyquga to'ymay uyg'ondim ertalab vaqtli. Uzoq yo'lga chiqish yaxshi ko'raman, chunki manzarani tomosha qilib ketish menga yoqadi. Yo'lda laylaklar juda ham ko'p ekan, in qurishgan. Toshkentga yetib kelib, birinchi Orizorga kirdik, chunki turmush o'rtog'im qanaqadir kafe qurilish mollarini narxini bilishlari kerak edi. Keyin restoranga tashrif buyurdik. Nonushta qilmaganimiz uchun juda ham qornimiz ochib, istalgan bitta restoranni tanladik yo'lda va kirganimda bu joy menga unchalik yoqmadi ko'rinishi, lekin o'ziga xos. Bunaqa uslubda bezatilgan restoranni hali men Jizzaxda uchratmaganman. Interyer dizayniga o'zgacha yondoshilgan, boshqalarga o'xshamagan uslubda qilingan. Menimcha restoran egasi futbolni yaxshi ko'radi, chunki o'sha fotosuratlar juda ham ko'p edi futbolga bog'liq. Taomlar va salatlarga gap bo'lishi mumkin emas. Juda mazali edi. Yaxshi ham shayqa kiribmiz, yaxshi ham shayqa ovqatlanibmiz deb xursand bo'ldim. Turmush o'rtog'im bilan men yarashganimni aytgan bo'lsam ham, bu haqidagi savollar haligacha to'xtamadi. Men turmush o'rtog'im bilan yarashdim. Biz yaxshi, baxtli hayot kechirishda davom etyapmiz. Agar bu mavzu haqida eshitmoqchi bo'lsalaring, kommentda yozib qoldiringlar. Men to'liq gapirib berishim mumkin boshqa videolarda. Nima bo'ldi? Nimaga urushib qoldik va qanaqa qilib yarashdik? O'sha vaqt turmush o'rtog'im bilan alohida yashayotganimni aytganimda juda ko'p qizlar yozishdi. Bizda mana bunaqa holat, bizda bunaqa holat. Kimlardir chidab yashayapman, kimlardir bolam uchun yashayapman deb yozishgan qizlar juda ko'p bo'ldi.
Shuning uchun bu mavzu kerak bo'lsa, boshqa vaqtda bafurja gaplashamiz. Biz esa Toshkentdan Jizzaxga qaytibmiz. Uje yomg'ir ham yog'ishni boshladi. Ayni yo'lga chiqqan vaqtimiz. Havo toza. 3 soatlarda Jizzaxga yetib qolamiz inshaalloh. Bugungi kunimiz mana shunaqa sarguzashtlar bilan tugadi. Yana bir kunni sizlar bilan davom ettiraman. Bugun men lor shifokori huzuriga keldim. Bu xususiy shifoxona. Kelganim sababi esa menda har zamonda tomog'imda qanaqadir botish paydo bo'ladi. Boshqa shifoxonalarga ham bordim. Hamma joyda har xil tashxis qo'yishdi va shu yerni ishonchli joy deyishganiga baqa ham keldim va bu yerda aytishlaricha tomog'imdagi limfa tugunlari ba'zan shishar ekan, shuni hisobiga botish hosil bo'lar ekan. Mani kuzatadigan lor shifokorlar bo'lsa kommentda yozinglar, nimadan bu paydo bo'ladi. Keyin qornim ochdi, ovqatlanish uchun kichkina kafega kirdim, shaurma yivaldimdi. Shu bilan uyga qaytdim, kechki esa ovqat qilishga erindim va palaxon to'ra zakaz qildik. Bugun Xitoydan tovarlarim keldi, qabul qildim. Ko'pincha yozishadi menga, iltimos Xitoydan tovar zakaz qilishni o'rgating, o'rgating deb komment yozishadi. Qizlar jonlar, bu narsani o'rgatishga meni vaqtim yo'q. O'rgatadigan guruhlar, umuman kuratorlar juda ham ko'p. Agar sizga bu yoqsa, bemalol ulardan o'rganib olishingiz mumkin. Menga ha yoqadi Xitoydan tovar zakaz qilish. Men o'zimga tovarlar zakaz qilib turibman. Oxirgi zakazlarimdan ham juda ham mamnunman. Juda sifatli tovarlar keldi. To'g'ri, bitta-ikkitasi meni ko'nglimdagidek bo'lmadi, lekin baribir o'zimiz bozordan ham bilmasdan sifatsiz narsa olib qo'yasiz-ku, ko'rinishdan yaxshi ko'rinadi, lekin ishlatib ko'rsangiz yaxshi chiqmaydi. Manoyan tovarlarni juda ko'p qismi shunaqa sifati zo'r va bizni bozorlarda bunaqa turdagi dizayndagi kiyimlarni narsalarni topib bo'lmaydi. Shuning uchun menga haligacha Xitoydan tovar zakaz qilish yoqadi, faqat o'zim uchun. Bugun esa biz oilaviy O'rda bog'iga tashrif buyurdik. Shunchaki aylanishga, dam olishga kelgan edik, lekin qarasak, O'rda bog'ida konsert bo'layotgan ekan. Birinchi biroz kafeda kirib, choy ichib, ovqatlanib oldik va o'g'lim juda ham batutda, detski plashatkada sakrab o'ynash yaxshi ko'radi. Mana o'sha qop kirib qo'ying dedi 1 soatga. Uni ichkarida qoldirdik bolalar bilan, rosa o'ynadi, mazza qilib. Biz esa konsert bo'ladigan joyga qarab yo'l oldik. Bugungi video haqidagi fikrlaring men uchun juda ham qiziq. Aynan nimalar yoqqanini kommentariyada yozib qoldiringlar, o'qib chiqaman. Tomoshabinlar o'z joylarini egallashibdi. Biz ham o'rindiqlarga joylashib oldik va tomosha qilishni boshladik. Oradan 1 soat o'tdi. O'g'limni detski plashatkada qoldirganimga. Hozir uni olib kelishga ketyapman. Kessa mazza qilib yugurib o'ynab o'tgan ekan. Uni ham konsertga olib keldim.
rosa bo'ldi. Konsertni ko'taringki ruh bilan o'tkazib, uyga qaytdik. Bugun yana bir boshqa kunimni gapirib beraman. Bugun o'zimni parvarish qilish uchun vaqt ajratdim. Boshqa ijtimoiy tarmoqlarda qisqa video shaklida mana bu gapni aytgandim. Ayol qizlar, o'zlaringni qadrlanglar, o'zlaring uchun vaqt ajratinglar. Agar hozir vaqt ajratmasalaring, o'zlaringni parvarish qilmasalaring, hurmat qilmasalaring, erta hech kim sizlarni hurmat qilmaydi. Yillar o'tib, mana shu narsani hayotimda kuzatdim deganimda ko'pchilik o'zimizni parvarish qilishimiz uchun bizda pul yo'q deb yozishgan. Bu narsa aynan pulga qaramaydi. Mana bunaqa pedikyur, manikyur uyda ham bemalol internetda, YouTube'dan o'rganib, hamma o'ziga qavasa bo'ladi. Faqat pulga bog'lash shart emas hamma narsani. Ko'pincha kommentlarni o'qiyman, kuzataman, nimalar yozishibdi ekan mana kuzatuvchilarim deb. Qizlar xafa bo'lib ham yozib qolishadi. Muncha mazza sizga, restoranlarda yurasiz, shaharlarda aylanib yurasiz, o'zingizga qaraysiz. Men qila olmayman. Deb o'zlarining muammolari haqida gapirib qolishadi. Ha, haqiqatan to'g'ri. Har xil sharoit bor, har xil oila bor. Lekin menda ham sirasi shunaqa holat bo'lib qolmagan oilamda. Inson mana shu narsaga kelish uchun o'zini loyiq ko'rishdan boshlash kerak. Men loyiqman. Hamma yaxshi narsalarga loyiqman deb bilishingiz kerak ichingizda. Keyin mana shunaqa yaxshi narsalar ko'payib boraveradi inshaalloh. Ham shukurda katta gap bor ekan. Esingizda bo'lsa, men bir oy shukrona yozgandim. Menga yana qizlar qo'shilishganda bitta guruh tashkil qilib, bir oy shukrona yozdik. No, undan oldin ham yaxshi edi, lekin undan keyin ham juda katta o'zgarishlar, yaxshiliklar paydo bo'ldi mana hayotimda. Shuning uchun mana kuzatuvchi qizlar, ayollarga shukr qilishni, shukronali yozishni, hayotingizdagi har bitta narsadan shukr qidirishni boshlang, hayotingizda mo'jizalar sodir bo'lib ketadi va o'zingizni loyiq ko'ring hamma yaxshi narsalarga. Yaxshi salonlar men uchun, yaxshi uylar men uchun, yaxshi kiyim-kechaklar men uchun deyishi boshlang. Alloh mana shu ne'matlarni men uchun yaratdi deyishi boshlasangiz, shu narsalar kirib kelaveradi hayotingizga. Hayotimda yangiliklar juda ko'p. Asta-asta hammasini sizlarga taqdim etib boraman. Videolar juda ko'p olib qo'yganim. Tayyor turibdi, montaj qilib sizlarga uzatishim kerak inshaalloh. Shuning uchun qo'llab-quvvatlab, like'larni bosinglar. Ushbu video yoqqan bo'lsa, men juda ham xursandman. Yana keyingi videolarda ko'rishguncha siz bilan Feruza bo'ldim.